Tasavvur qiling, men o'zimdan yoshi katta bir ayolni sevib qoldim deylik. Unga uylanmoqchi bo'lsam, siz nima deysiz? Shu ahvolda qo'ltiqda yoqda cho'loqlanib boradimi endi? Quda tomon aytmaydimi? Bu quda bo'lmishni ayoli cho'loq ekan, nogiron ekan demaydimi? Men sizga to'yimizdan oldin aytib bo'lganman. Biz er-xotin bo'lganimiz bilan bu hammani ko'ziga. Kallang joyidami sani? Ha? Nima deyotganingni bilyapsanmi? Yerga tegish kerak emasdi unda. Qalam qo'sh, yig'lama. U qaytmaydi, o'ylama. Qalam qo'sh, yig'lama. Sog'ingan deb o'ylama. Sog'inganda qaytardi. Sevishini aytardi. Yoningga kelib seni bag'riga ham bosardi. Yig'lama, yig'lama qizaloq, yig'lama. Yig'lama qizaloq, o'ylama. Sevmaydi qizaloq, kuyinma. Almaydi qizaloq, yig'lama. Yig'lama qizaloq, yig'lama. Yig'lama qizaloq, o'ylama. Sevmaydi qizaloq, kuyinma. Qilmaydi qo'ng'iroq. O'sha kuni bo'lgan voqeani unut. Men kayfda edim. Men u voqeani eslashni ham xohlamayman. Qilasiz rashq. Men sizga kerakmanmi? Rashq qilasiz. Men tirik ekanman. Birorta farzandim xotini bilan ajrashmaydi. To'g'ri sevgandirsan, kim qilmaydi xato. Ayb sendanman, sevgi unga bo'lsam mato. Sen yig'lama, seni yig'latgan yig'lasin. Ko'z yoshlaringni artular hech bilmasin. Yig'lama, yig'lama qizaloq, yig'lama. Yig'lama qizaloq, o'ylama. Sevmaydi qizaloq, kuyinma. Almaydi qizaloq, yig'lama. Yig'lama qizaloq, yig'lama. Yig'lama qizaloq, o'ylama. Sevmaydi qizaloq, kuyinma. Qilmaydi qo'ng'iroq.